Mustaqilligimizning 35 yilligi munosabati bilan Samarqand viloyat bolalar kutubxonasi hamda Hofiz Shiroziy nomli 3 sonli madaniyat markazi hamkorligida Yangi O'zbekiston yangi marralar sari mavzusida bayram tadbiri o'tkazildi. Tadbirda so'z olganlar davlatimiz mustaqilligi ko'p ming sonli xalqimiz uchun keng imkoniyatlar eshigini ochayotganligi bilan birga turli sohalarda misli ko'rilmagan muvaffaqiyatlar uchun poydevor bo'layotganligini ta'kidlashdi. Ta'lim, madaniyat, san'at va sport sohalarida yoshlarimiz katta yutuqlarni qo'lga kiritib kelayotgani qayd etildi. Eng asosiysi, yurtimiz tinchligi va osoyishtaligi barcha taraqqiyot uchun bosh omil ekanligi aytildi. O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi a'zosi, mehnat faxriysi, yozuvchi Xudoyberdi Komilov ham ishtirokchilarni bayram bilan tabriklab, o'zining ijod namunalaridan kutubxonaga taqdim qildi. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 35 yilligiga bag'ishlangan bu tadbir, albatta kutubxonamizda bunday tadbirlar ko'plab bo'lib o'tadi, lekin bugungi tadbir bu o'zgacha. Chunki mustaqilligimiz 35 yilligini biz juda ham katta g'urur, iftixor bilan, juda katta shukronalik bilan o'tkazmoqdamiz. Mana mustaqillik yillarida juda ham ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Hamma sohada, shu jumladan mana bizning bolalar kutubxonamizda ham juda katta imkoniyatlar yaratildi. O'quvchi yoshlarimizga ko'plab yangi adabiyotlar nashr etildi, chop etildi. Kutubxonamiz bu adabiyotlar bilan boyitildi. O'quvchilarimiz turli sohalarda bilim olishmoqda. Ularga prezidentimiz juda ham katta imkoniyatlar yaratib bergan. Bayramda yosh ijodkorlar tomonidan ona vatan, istiqlol, shukronalikni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar yangradi.